Quyoncham, qaravar. Keling, man qarashaman, xo'p? Nolbekcham. Boring, chaqiradilar. Qaravar. Yo'q, oyijon. Bir minutga qaravar. Nasiyimni top ber. Abbos, man naskiyimni olib bersin birinchi. Aka, oyog'imni bilasiz, nasi kiymasam sovqotaman, iltimos. Bu sen man ukammisan? Ha, manikini birinchi olib bersin, mani oyog'im вообще sovqotib ketyapti. Mashqiriyli ishlaringni yomon yaxshi ko'raman de. Bitta qara, bitta qara. Ay! Mana shu oxirgi savol. Ha, bir kelinlaring bo'lsa-da, bir yelkalaring uqalab qo'ysa-da. Man qilib qo'yma. Ey, Endi bugun ish pishga bormas ekanman-da, bo'lmasa oylik yo'q shu bilan. Men ham shu o'qishga borishim kerak edi, ustozlar kutyapti. Bugun yakshanba, sen ishga, sen o'qishga bormaysan. O'xshamadi. Mana. Ey, hafta kunini ham bilmaysan. Zafar. O'zi kelinni rohatini qaynona ko'rish kerak. Fireball.